Endi shapkilar osmonga otsizlar bo'ladi, hurmatli vatandoshlar. Toshkent Motors sizlarga ajoyib imkoniyatlarni taklif qiladi. Mahmudjon kanalidan chiqsanglar, xohlasanglar mana bunaqangi yangi kirib kelgan baf rusumli avtomashinalar. Avtomat korobka desanglar, avtomat korobka, mexanika desanglar, mexanika korobka. Hammasidan bor va do'stlar, Jack M3 bor. B kategoriya bilan bemalol haydavorasiz do'stlar. Va Jack M4lar bor. Barchasini ekranda turgan nomerlarga murojaat qilsanglar do'stlar, aksiya narxda, arzon narxda, NDS, PNDS, rastamoshka, pastamoshka hamma yo'q ichida do'stlar, chiroyli qilib tushuntirib beramiz. Undan tashqari elektromobil bor do'stlar, BYD Champion, BYD Song Plus, barchasi bor. Nima qilishimiz kerak, hurmatli vatandoshlar? Mana shunaqa yangiliklarni sotib olib, yaxshi kunlarda haydab, soqqal ishlarni qilish uchun ekranda turgan nomerlarga murojaat qilsanglar, o'zimizning mutaxassislarimiz zo'r qilib ma'lumot beradi. Kelinglar 30 minut daqiqada olib ketinglar o'rtoqlar, muammosi yo'q. Like bosib qo'yinglar. O'zimning akaxonlarim, qadrdonlarim, Andijon mashina bozori sokin tun bo'lib ketdi bu yoq do'stlar. Mashinalar juda ko'p, xaridorlar lekin kam. Akalarni ogohlantiryapman, arzonroq beringlar, bozorda yurgizaylik. Xalq maza qilsin deyapman jigarlar, sizlarga Nexia 1, Nexia 2 ni chotki qilib olganman do'stlar va bundan beriga Damas, Cobalt, Lacetti, Gentra'larni ham qo'shaman jigarlar. Shuning uchun doim poddershkada bo'lganlarga katta rahmat. Dalsha davom etamiz do'stlar. 700 mingga qarab ketyapmiz. Inshaalloh do'stlar, O'zbekiston bo'yicha shu avtoblogerlar ichida eng ko'p obunachi qo'shilayotgan meni kanalim bo'lib turibdi. Inshaalloh ko'z tegmasin. Shunga yarasha mehnatini ham qilyapmiz, ko'ryapsizlar, tinmayapman. Oshxona mebel deysizlarmi, darvoza deysizlarmi do'stlar, biznes deysizlarmi, hamma narsani kanalga joylayapman o'zbek xalqi uchun. Imkon qadar kanalni universal qilyapman. Shuning uchun do'stlar, sizlardan qattiq iltimos qilaman. Bu yil 1 milliontaga harakat qilyapman inshaalloh do'stlar. Hali 5 ta barmog'i mavzumga tiqib olib 1.5 million, 2 millionta qilamiz demayapman. 1 millionta qo'yaylik sizlar bilan. Shuni o'zi menga yetadi do'stlar. Chotki qilib xudo xolasa xizmatini, mehnatini do'stlar, sizlarga nima kerak bo'lsa foydali kontentlarni mana biz chiqarib beramiz. Sizlardan kommentariya, poddershka. Bitta videoni 40 ming, 50 ming odam ko'ryapti do'stlar. Bizga obuna bo'lib qo'ysanglar ham, menga bitta videoda mayli qolsin 5 ming odam qolsin, shuni o'zi yetadi. Shuning uchun albatta obuna tugmasini bosib qo'yinglar. O'zlaringiz ehtiyot qilinglar. Xudo xolasa yaxshi kunda xizmatingizdaman. Sog' bo'linglar, birinchi o'rinda sog'lik, omonlik, narxlar o'sha kasod bo'lib yotibdi. Bosinglar like'lar gumbillatdi. Assalomu alaykum. Mana bu Minoxlarni 10, 15, undan tashqari Germanskiy Minomax kompaniyasini 15%lik, undan tashqari 16%lik Minoxlarimiz bor. Zakaz berish uchun nomerlar hoziroq buyurtma beramiz. Yetkazib berish bepul. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavodskiy 3-chi vuxoddan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahid deb yozib qo'yilgan, shu yerga kirasizlar. Do'stlar, Andijon mashina bozoridamiz. Sizlarga hozir chotki qilib Nexia'dan imkon qadar ruxsat bergan egalaridan ko'rsataman. Sizlar har doimdagi do'stlar, like, poddershka gumbillatasizlar jigarlar. Ko'p mashinalar egalari kelmagan, chunki zavod hali bir bo'lmadi-kar keladigan vaqt. Ko'pchilik egasi uyg'onmagan ham darajada, shuning uchun egasi bor-boridan qarsillatib imkon qadar do'stlar ko'rsataman sizlarga. Sizlardan har doimdek like, poddershka, kommentariy yozib qo'yish esdan chiqmasin. Andijon viloyati 28 aprelda ko'rishtiribmiz do'stlar. Like bosib kanalga obuna bo'linglar, 700 mingga qarab ketmoqdamiz jigarlarim. Biz bo'lsa xizmatingizda kecha-yu kunduz. Ko'rayotgan bo'lsangiz, umuman tinmayapmiz do'stlar. Videoni ham tindirmayapmiz, boshqa любой temani ham olib chiqib sizlarga ko'rsatishda davom etyapmiz. Endi kirib kelyapman. Andijon mana do'stlar, o darvoza. Mashinalar kirib kelyapti hali ham. Joy bormi, joy bormi dedi. Joyku bor, lekin xaridorchi degan savol tug'iladi. Nexia olaman aka hozir. Tolka Nexia. Endi biz ham bo'laylik, endi kambag'alni ham yelkasiga qo'yish deysin. Cobalt'larni addelni qilaman o'rtoqlar. Lacetti'larni ham addelni qilaman. Hozir sizlarga birinchi Nexia'larni ko'rsataman, imkon qadar ko'rib turgan bo'lsangiz. Mana uni ham qo'shib ko'raman do'stlar. Nexia bu. Sha, buni yili nechchi? 99. Kraskasichi? Tomlanmasi. Kaltaylar qanaqa aka, oldi orqa ustitirlar yechilmaganmi? Ustitir yechilgani anaqasi yo'q, ziyoni yo'q. Ustitir yechilgani unaqa ziyoni yo'q deyakam deyapti. Mana qayerda mashinasi aka bu? Andijon shahardagi. Necha pul narxi aytyapsiz? 3800. Motor hadovi yaxshimi? 3800 narxi aytyapmiz do'stlar. Motor hadovlari zo'r, podrani, gidravlika, tramblyor motor holatlari mana sizlarga. Benzin gaz yuraveradi aka. Bozor qancha qildi? Bozor hali qilgani yo'q. Uchta atrofida berasizmi buni? Varianti nima deymiz? Variantimiz yo'q. Faqat naqdga. Do'stlar, naqdga ekan nomeringiz. 88lik. Aha.
338 38 60. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Do'stlar, telefon qilasizlar. Sizlarga mana bemalol 3800 ukam deyapti. Kamini obязательно qilib beraman. Ko'ngilni to'q qilinglar. Xo'p. Bu sizdanmi aka? Buni yili nechchi, brat? Yili bilmayman. Ye. Siz egasimi, kimsiz siz? Sizdanmi? Nechchi buni yili? 2003 aka. Kraskasi chaki. Fortunada puli bor ekan do'stlar. Tomdan pas освежит, teshirtirib olaverasizlar. Bu ham tramvayor motor, podravnik, gidravlikalari ko'ryapsizlar. Usitr qanaqa aka? Usitrlar bir tomoni yechilgan. Qaysi tomon? Narigi tomon. Bu tomoni do'stlar yechilgan ekan. Bankini oxirida ko'rsataman sizlarga. Mana ballonlari, jigarlar ko'raverasizlar. Avtomashina salon chukam deganlarga salonlarining holati ko'rinishlar. Orqaga tonirovkalar qo'ygan akalar. Mana ko'rilar holatlarini. Bemalol jigarlar, choklar ekan deganlarga choklari, temir metan va bu tomondan holatlar. Murojaat qilib aloqaga chiqib qolib ketibsiz. Ballonlarimiz ham ko'ringlar. Aka, nech pul bu? 25 million bank olingan. Ha. 1.5 ming bo'lsa beramiz uka. Kamichi kam? Kelishamiz. 1.5 ming kelishtirib, chiroyli qilib gaplashaveramiz do'stlar. Bankdagi pulini hozir oyma tushishini sizlarga ko'rsatib qo'yaman bir. 2 oylik to'langan, Mamjon. Mart bilan aprel to'labsa 2 million 93 mingdan do'stlar pastlab ketadi, murojaat qilib olib ketasizlar. Bankini yopib bering, naqd esa unga ham gaplashaveramiz. Nomeringiz nechchi edi? 99 deb. Aha. 979. 7828. Bo'ldi aka, uni kimdan? Ko'chalarga ham chiqasizmi? Ko'chaga pulga chiqami? Mana uni olib qo'ying, bizni mendan. Yo'q, hozir Nexia olyapman aka. Xo'p do'stlar, bo'laveradi, mana shu yerdaman, Cobalt ham olamiz hal. Bu chishib nechchi yil? Salom alaykum. Olyapsin. 2007. Kaltak kraskalari qanaqa aka? Освежит. Bu ham do'stlar, освежит bo'lgan ekan. Nexia 1 ko'ringlar, yon tomonlarini ham bitta akalarim. Nexia 1 ni eng ko'pi do'stlar vohalik aka-xonlar kuzatadi. Shuning uchun o'zim vodiylik bo'lsam ham, lekin vohaliklarni hurmati cheksiz, chunki ular u kanal 0 dan boshlab ochilgan paytda kuzatib keladi-da, Mahmudjon hech qachon to'xtatmaydi deganlar uchun, addeshkada bo'lgan uchun har doim do'stlar vohaylar uchun spetszakaz Nexia 1 ni chiqaraman aka. Mana ko'ringlar, xotlarni. Aka, motor, hadavoy, korobka. Motorda rasxodchi bormi? Hadavoylar qanaqa? Ana do'stlar, ko'ringlar holatlarini. Ustitr yechilgan. Ha, endi. Nech pul o'zi bu? Ana do'stlar. 3.5 ming. Variantga berasizmi? Variantga emas, o'zi o'zgina bankga bu. Bozor qancha qilyapti buni? Endi kirdim, mana ko'rasiz. Nomeringiz. Buni necha aka buni? 2007. Nomeringizni aytib qo'ying. 95 li. 884. 4284. 42. 82. 82 mi? Qanaqa gapinglar aka? To'kmasmi ishqilib, bularni o'ntirishini qayerlar do'stlar? Mashinaga tegsa tamom. Mashina novizlar. Bo'ldi aka. Telefon qilasizlar akalarim. Xo'p do'stlarim, yana davom etamiz sizlar bilan. Bu kimdan Nexia bir akalar? Egalari tashab ketyapti. Nima qilsa qildi? Kerak emas mashinam deb ketyapti. Bu chaki. Nechchi buni yili? 2009. Kraskasi qanaqa buni? 30% 35% bor. Kaltagichi? Kaltagi do'stlar, yo'q. Yurgani qancha buni? 385 ming yurgan do'stlar. Motorlarimiz Dons 1.6 va konditsionerlari bor, gidravlika, podravniklarni ham ko'ryapsiz. Bu sitri yechilganmi aka buni? Motor hadavoy yaxshimi? Motor hadavoylari yaxshi do'stlar. Bu sotilib chekiligi? Nechta bo'ldi aka? Ha? 2008 4400 ga do'stlar baraka bo'libdi. Ha, sizlarga avtomashina salonlari ukam deganlarga ko'rishlar mumkin holatini. Bemalol murojaat qilasizlar va bu tomondan ukam deganlarga ko'rinishlari, holatlari. Tonirovka ham qilingan do'stlar. Orqa tomonlarini ham mana holati. Murojaat qilinglar do'stlar. Tak, mana temir metan, zapas balon, chok holati.
Xo'p, yaxshi akalarim. Salomlarimiz ana. Nech pul narxi aytyapsiz aka bunga? Aka yaqin qilib 4300 kami bor deydi. 4300 kami bor. Bir 4 ni pastga bersangiz kerak barmi? Ux, mayitlar cho'kyapti do'stlar. 4 ga beramizmi? Variantga qach berasizmi? Yo'q, variantga bermaymiz. Variantga bermaymiz. Barter bo'lsa qilaveramiz yoki da naqdga. Nomeringiz aka? 90211 4944. Bil, mazoringiz bersin. Sog' bo'ling. Akalar, telefon qilib olib ketamiz. Bosaverasizlar gazini. Xo'p, do'stlar, Next uchan qo'shib qo'yaymi bir? Kimdan bu? Hamak sizdanmi? Buni kimdan ekan? Qulflab ketib qopti. Yili nechchi buni? 2013 do'stlar, stalnoy svet, sons gibrid motor, ekonomichni. Konditsioner. Ha, aytdim-ku aka, ko'chaga pulga chiqamanda. Ana, do'stlar, ko'ringlar holatini. Bemalol telefon qilaverasizlar. Motor hadavoy korobkalar yaxshimi mana? Hamma yo'q, rasot yo'q. Kraskasini qanaqa dedingiz? Toza. Toza. Yurganichi? 168 000. Oladi, minadi jiyan deyapti. Kraska toza ekan. Salonlarimiz ana sizlarga. Chihol, bar, tarpetka, potolok, holatlar yaxshi. Va u tomondan ukam deganlarga ana ko'rinishlar. Hamak, qayerda mashinasi o'zi bu? Chinobod. Nech pul deyapsiz? 6000 kami bor. 6000 kami bor. Bozor qildimi bozor? Bozor. Qancha berdi? 53. 5300 ga do'stlar berilmapti. Murojaat qilamiz. Nomeringiz nechchi edi? 94. 94lik. 436. 436. 78. 08. Akalarim, telefon qilib olib ketamiz. Bu dushini oldi, mana yana bir top o'tiribdi. Bu 2013 gibrid motor ekan bu. Buni ham konditsioneri bor. Akalar, buni puli qancha? 5000 kam bor. Kraskasi qanaqa? Mashkrilo'da bor. Ustitrichi yechilganmi buni? Yechilmagan. Yurgani qancha? 248 000 yurgan ustitrlari do'stlar. Yechilmagan. Balonlarimiz ana sizlarga ko'rinishlari, holatlari. Avtomashina qutomiga tonirovka qilib qo'ygan. Bemalol murojaat qilasizlar va u tomondan o'kan deganlarga ko'rinishlari. Bemalol telefon qo'yinglar. Orqa tomon chiqqan deganlarga mana holatlar. Shunga bo'lgan motor hadavoy korobkasi joy-joyda. Yurish turishda kamchiligi yo'q. Gaz rasxoti bor xolos, gazini quyadi, minadi shu. Gaz rasxoti bor xolos, gazini quyadi, minadi. Nech pul narx aytdingiz buni? 5.5. 5.5 ming. Bagajini bosib qo'ying chaqa. Ana do'stlar, ruxdamonlarning ham ko'rinishlari, holatlari, pollari yaxshimi aka, chirib, netib, teshilib. Bozor qancha qilyapti buni? Hamma qilyapti. Nasiyaga berasizmi variantki? Yo, naqdga. Faqat naqdga ekan do'stlar. Hamma har xil qilyapti ekan. Faqat naqdga gaplashamiz ukam deyapti. Telefon nomeringiz aka? 94. 437 81 26. Akalar, telefon qilamiz. Sharxonning mashinasi. Sog' bo'ling aka. Buch akalar, qo'shib qo'ying reklamaga. Nech pul edi bu? 600 ta. Men sotmayapsiz. Men sotmayapsiz. Men ko'ngilni uzoqman. Bo'ldi, taqdirga tan beravering, o'zingiz ko'ryapsiz sharoitni. YouTube bu aka. Nech pul dedingiz aka buni? 6400, 2014. Bo'ldi, bu chiqqan ekan do'stlar videoyimizda. Buchi bo'y aka. 2009 ekan bu, 1.6. Gidravlika do'stlar. Podravniklarni ham ko'rdinglar. Kraskasi qanaqa aka buni? Assalomu alaykum. 40% qayerda mashinasi? Marhamat tumanining mashinasi 40%. Yurgani chaqa buni. Ana aka, salonlarimiz holati. Patologlari, ko'rinishlari, avtomashina tonirovka qilingan ekan. Akamiz klient bilan gaplashyapti. Время, netto, netto время. Nech pullar aytyapti bunga? 4.5 deyapsiz aka. 4.5 deyapsizlar. Yurgani qancha buni? 581 000. 581 000. Motor hadavoy yaxshimi aka? Zo'r aka. Rasxodlar yo'qmi? Yo'q. Bozor qancha qilyapti? Har xil qilyapti. 37 ham qilyapti. Bugun qildim axir. 3700 ga do'r do'stlar qilyapti ekan. Har xil telefon qilasiz. Nasiya savdoga bermayman deyapsizmi? Yo'q. To'lkana. Nomeringiz nechchi aka? 91. 91lik. 062. 062.
0076. Sağ bo'linglar. Qiziqqanlar telefon qilamiz akalar, yana ham to'liq ma'lumotini egasini o'zlari beradi akalar. Menda yana bitta Nexia 1 turibdi, metan gazlari bilan. Kimdan bu? Aka, yili nechchi buni? Qiluvdi-ga buni syomka aytgancha. Yo'q, qo'yganman aka. Bu kimdan stanmi? Sizdan emasmi aka? Ko'p mashinalar do'stlar egalari yo'q, o'zi turibdi egalari yo'q. Aytayapman, hamma o'zi taqdir taqdir deb. Assalomu alaykum. Charchamayapsiz? Sog'liklar yaxshimi? Tinchmisizlar? Olyapsizlar? Bu kimdan akalar? Nechchi yili? 2004. Puluchi. Nechchi? 42. Ha, bo'ladi aka. Do'stlar, bu son stramblyor motor, metan gazlari bor, gidravlikasi bor, podravniklarini ham mana ko'rib turibsizlar holatlarini. Nexia 1. Nexia 1 to'g'risi vohali akaxonlar uchun maxsus telefon qilgan uchun ko'p ko'rsataman akalar. Chunki ular yoshlikdan poddershka qilib keladi. Mana balonlari, jigarlari ko'rasizlar, jigar qutlari bor ekan dominant. Kraskasi qanaqa aka buni? Yonboshasi sujet bo'lgan, ikkala yonbosh. Ikkala yonbosh sujet bo'lgan. Shpaklovkasi yo'qmi? Ana uchi oldi, ustiga yechilganmi? Yechilgan, ozgina zarbasi. Yechilgan, ozgina zarbasi bo'lgan. Qayerdan mashinasi aka bu? Ichlari pokiza do'stlar. Ancha muncha Nexia 2 dan pokiza qilib qo'yibdi. Probegi 281 000 da endi qatib qolgan shekilli menimcha. Mana sizlarga orqa tomonlarini ham ko'rinishlari holati. O'z nomingizda aka bu? Siraz bitadi. Nech pul bu? 4200. Variantga berasizmi? Bermayapsiz. Maslahat qilamizmi? Nech pul naqd qilyapti aka buni? 3800 bozor qilibdi, berilmayapti. Nomeringiz nechchi? 97. 97lik. 007 1510. Akalar, murojaat qilamiz. 3800 ga berilmayapti. Variant kuje savdosi bo'lyapti ekan. Nasib telefon qilsanglar, sharoitlar olib ketaverasizlar. Nerda yana bitta Niyavichni suyetda Nexia 2 turibdi. Amak, buni yili nechchi? Kraskasi qanaqa? Kraskasini men bilmayman. Bunda kraska yo'q deydi. Ha. Nega anaqa sepilgan xolos? Nima sepilgan? Tepasiga. Kraska daxir. 2009 kapotining ustiga sepilgan ekan xolos. Atak unaqa strashniy emas deyapti. Motor Bru 6 metallari bor. Gidravlikalari ana ustiga xolos, pardoziga qilingan. Qayerda mashinasi bu? Urg'on tepani mashinasi ekan. Motor rasvod qilmayaptimi? Yo'q, yangi motor. Adavoy korobkalar yaxshimi? Hamma xo'jayin. Benzin yuradimi? Yo'q, hozir benzin yuradi o'zi. Benzin uzuq. Benzin uzuq. Gaz. Gaz do'stlar, salonlarimiz. Mana sizlarga ko'rinishi, holatlari murojaat qilaverasiz. Amak, ehtiyot bo'lib turing. Mana akalar. Nech pul deyapsiz endi buni, amak? 5000 deyapsiz. 5000? Kami bor. Variant nasiya savdoch? Yo'q, yo'q, nima? Bozor qancha qilyapti buni? Yo'q, hali gaplashgan. Arzonroq aytsiz, bugun bitib ketadi ishingiz. Telefon qilamiz, 5000 kami bor, pul sizlarda, naqd pul. Kam so'ragan xaridor, cho'chimay so'rayverasizlar telefon qilib agar. Nomeringiz nechchi? 97 lik. Aha. 992 6818. Well, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Qo'rg'on tepali bratlar, bosinglar kommentariyaga bizdan bir mashina deb jigarlar. Sizlardan mashina chiqib qopti. Men yerda yana bitta Nexia 1 bor ekan. Bu kimdan akalar? Nechchi yili buni? 2006. Puli qancha? 4.5 ming kam bor. Avtomat korobka. Qildirgansizlar o'zingizlar. Nimani avtomat u? Lasetti. Lasettini korobkasini qo'ygan do'stlar akalarimiz. Aka, kraskasi qanaqa buni? Motor Dons Bru 5 konditsionerlari bor. U yer bu yerda bor ekan deyapti. Kraskasini ko'rsatib tekshirtirib olaveradi. Motor rasvod yo'qmi aka? Hadovlari yaxshi. Hadovlari yaxshi do'stlar. Ballonlari mana ko'rinishi do'stlar. Dominant pult. Yon tomonlari cho'kan bu tomondan deganlarga ko'rib bahosini berasizlar akalar mana. Ballonli akalar. Bu mashina. Salon mana. Avtomat korobka. Salon umuman. Kirganlardan keyin Nexia 2, chunki torpeda, afshubka, Lasetti edi nimasi, nima edi, avtomat korobkasi, sedinar ko'ryapsiz. Sedinar ham daje Lasetti ekan, bejivi. Xullas do'stlar, tashi Nexia 1, ichi Nexia 2 bilan Lasettini savmesni ekan. Qayerda mashinasi aka bu?
Shahrixonning mashinasi do'stlar. Mana ko'rinishlari holati. Tamomdan ko'rinish. Nech pul narx aytyapsiz? 4.5 ming kamini qilib beramiz. Variantga berasizmi nasiyaga? Nasiyaga do'stlar berilmaydi. Bozor qancha qilyapti bozor? Endi chiqdingiz. Nomeringiz? 93. 293. 4777. Bo'ldi aka. Do'stlar, telefon qilinglar. Kam so'ragan xaridor pullar naqd bo'lsa, cho'chimay so'rayverasizlar. Muammosi yo'q do'stlar. Nasib avvalo telefon qilinglar avtomat korobka. O'zingiz qo'yganmisiz korobkani yo mashina olganmisiz? Bo'ldi, bo'ldi. Muzoringiz bersin. Merda, do'stlar. Necha yil amak buni? 2005. Kraskasi qanaqa? 5000. 5000lari bor. Puli qancha puli? 4000. 4000 akalar. Kelishamiz kami bor. Motor tramblyor. Akalar, bez gidravlik ekan. Gazi bor. Pechat ukam oldi deyapti. Patroniklari mana. Yonichi. Yonlar. Yonlar deb. Bormi kraska? Mana do'stlar, balonlarimiz. Bagajni ham bosib qo'ying chaqa. Bemor. Endi Nexia birlar yurganini so'ramayapman. Yozib yurmanglar do'stlar, so'ramaydim. Bular endi baribir aniq emas. Yaxshi kin orqalari emi? Ha, orqalari pechat. Mana des. Yaxshi qaydagan ekan. Nech pul bu, aka? 4000 bor, kelishamiz, 4000. 4000 puli borga kelishamiz. Bozor qancha qildi? 3.5. 3.5 ga bermayapsizmi? Variantga berasizmi? Yo'q, naqd. Faqat naqdga. Nomeringiz aka? 91li. 487. 56, 24. Endi ancha muncha biror hafta molimni sotib beraman deganlarga ajdaniya bor-a? Ha, bor. Bo'laveradi. Akalar telefon qilib gaplashaveramiz, muammosi yo'q. Buchi brat. Puli qancha? Puli qancha? 6.5 ming. 2014-a? 15. Bozoringiz bersin aka. Sog' bo'ling. 2015 6.5 ming kam bor ekan, kerak emasdi, shuning uchun qo'ymayman. Bu chakar qo'shib qo'yaymi? Ha, qo'shibdi. Sizlardanmiz? Necha yil? 2007. Kraskasichi? Kraskasi qanaqa? Puli chaka, puli. Banki bor, 1.5 ming o't beramiz, naqd 1.5 mingdan o't beramiz, bankda puli bor, naqd pulga 3700, motorlari yangi bo'lgan. Klient bor ekan. Ko'p gapirmaymiz oldi, foydasi yo'q bo'lsa, Nexia 2 yilini qo'yib qo'y. Nomeringiz nechidaki? 97li. 97li. 522 53. 522 53 53. Bozoringiz bersin. Taka buni. 96. Kraskalari qanaqa? Kraskasi 100% bor. Nech pul bu? Orqa oldi pechat. Orqa oldi pechat 20% kraskasi bor, 96-yil ishlab chiqarilgan gidravlikalari bor. Motor tramblyor akalarim, Nexia 1. Bemol bosaverasizlar. Motor hadavoy, korobka. Pulini qancha deyapsiz buni? Buni 3.5 kami bor deyapti. 3.5 kami bor. Aha. Kelishtirib beraveramiz. Balonlari mana do'stlar, sizlarga ko'rinishlari. Avtomashina tonirovka qilingan, salon ko'rinishlari. Renault Polik, patalki tonirovka qilingan, hamda avtomashina tomonidan ham ko'rinishlari. Yaxshi. Va do'stlar, balonlari mana sizlarga ko'rinishlari. Bu tomon tukan bo'lganlarga bitta ko'rib bahosini berasizlar. Nech pul narx aytyapsiz? 3.5 ming. Kami bor. Kami bor. Bozor qancha qildi aka? Qildi maxir. Hozir endi keldik bozorga. 2.5 atrofida berasizmi buni? Uni 29 ga bera olamiz, tirsangiz. Nomeringiz? 160 6023 90 91li. Nasiy savdoch. Yo'q, naqqa bo'lsa. Naqqa bo'lsa gaplashamiz do'stlar. Murojaat qilib olib ketaverasizlar. Nechchi yil buni aka? 14. Toza. 105 ming yurgan. Yurganich yurgan, o'zinikimi? 5000 yo'q, almasang 9000 bo'ladi. Qayerda mashinasi bu? Jalaquduvning mashinasi. Nechi pul narx aytyapsiz? 6.5 kami bor. 6.5 ming kami bor, 2014 kraska toza, 100i. Mana 5000 mi yurgan ekan do'stlar. Tonirovka ham qilingan, простой salon. Mana holati. Gidravlika, video registratorlari bor ekan. Mejikar pult, xullas mashinani 6.5 ming ukam kami bor deyapti. Motor, hadavoy, korobka yo'q bog' yemaydi. Bozor qancha qildi bozor aka buni? Variantga naqdga hal qilgani yo'q. Bo'ldi, oltin pastga kelishamiz. Oltin past berdimi?
Nechi pul berdi? 6400. Ha, o't bering. Zo'r narx ayt. Sota olmaysiz teparoqda, aka. Nomerni ayting. 93. 93lik. 411. 61. 91. 91. Akalar, telefon qilinglar, aloqaga chiqinglar. Yoqqan bo'lsa, qiziqqanlar bo'lsa, oltinni sizga beraman ukam demoqda, murojaat qilib olib ketaverasizlar. Bosinglar gazini.